bir janozaga bordim azizlar janozaga borsam bir qari bir qariya bo'lgan bir onaxonni janozasi canazası ekan janozasini o'qiyapman o'sha jufti halollari otaxon qari chollarni olib kelib o'tkazib qo'ygan bir kursiga oppoq soqollari shu ko'klaklariga tushib turibdiyu man janozada endi bir oz mavuza qilib o'qigunimizcha haligi odamni ko'zidan oqqan yosh soqollarini uyutib yubordi endi kampiridan ayrildida yig'layaptilar ellik yilmi oltmish yil yashagan man yoshman janozani o'qib bo'lgandan keyin kelib otaxonni qo'lini ushlab hoji dada olloh sizga sabr bersin man tushunaman endi 50 yil 60 yil bir kampir bilan yashab yostiqdosh umr yo'ldosh ajrash oson narsa emas desam qo'limni ushlab qattiq qisdilarda bundoq qildilar turib tur sanga gapim bor deb ishora qildilar hamma chiqib ketdi man qoldim chaqirib aytdiki bolam dedi bir topshiriq bor mana shu ayolimga kampirimga sizni o'ziz xatin qur'on qilib bering avvalidan oxirigacha o'qib dedilar man ho'p dedim ho'p mayli o'qib beraman lekin o'zingizni qo'lga oling desam kuldida de, bolam nima uchun aytyapman man yoshim falon yoshga yetdi bugun borman ertaga yo'q ayolimni orqasidan kampirimni orqasidan man ham erta kech boradigan odamman man bunga yig'lamayapman taqdir man ayolimni shunaqa bir matonati muhabbati sadoqatiga yig'layapman mana deydi o'ttiz yildan o'tdiki oyog'imda bir bot kasalim bor deydilar kechqurun o'sha oyog'imni uqalamasa silamasa man uxlamayman o'ttiz yildan beri deydi shuncha yildan beri kampirim biror marta boshqa joyda yotib qolgani yo'qki oyoqlarini uqalamasam uxlamaydilar silamasam uxlay olmaydilar degan fikrda biror marta bir joyga safarga chiqqani yo'q shuncha yil sadoqatni qarang mani deydi u shu kecha olamdan o'tgan kecha ayolimni qon bosimi ko'tarildi doktor chaqirdik doktor olib ketaman desa ham unamadi muolaja qilib ukol qilib yotqizib qo'yib ketdi uxlab qoldi ayolim deydi man o'tirib biroz oyog'imni o'zim qo'limda silab o'tirgandim uyg'onib ketdida o'rmalab kelib oyog'imni uqalay boshladi manaey e, oyijonisi undaq qilmagin o'zing kasalsan hozir ukol qildi yot desam qo'ying shu nechi yilga odatimni tark qilmay allohni roziligi uchun man o'zimga o'zim uzun qasd qilganmanki shu sizni umrimni oxirigacha xizmatingizni qilay qo'ying cholim damingizni oling man yaxshi his qilyapman o'zimni deb oyog'imni uqaladi man doimgidek uxlab qolibman bir payt ko'zimni ochsam deydilar kampir shundoq oyog'imga boshlarini qo'yib uxlab qolibdilar man ey oyisi buyoqa joyinga o'tib yotmabsanda shu yerda uxlab qolibsan deb mundoq qilib boshiga tegsam shu holatda boshini oyog'imga qo'yib kechqurun jon berib qo'ygan ekan deydi bunaqa sadoqatni siz qaysi turk serialidan topasiz qaysi g'azaldan topasiz bu eng oddiy soddagina bir o'zbek oilasini muhabbatini aytyapman man nega endi hozir yoshlarimiz qizlarimiz arzimagan narsaga erini tashlab ketishlari kerak demak biz qarz ikki tomondan chiqarkan yigitlarimizni oilaga mehr muruvvatini muhabbatini kuchaytiradigan bo'lsak qizlarimizni ham oilaga tayyorlashimiz kerak ekan erga sadoqat erga xizmat erni rozi qilsagina jannatga kirishligini aytib o'rgatishimiz kerak ana o'shanda bular bir biriga sadoqatli bo'ladi azizlar